Qadrli futbol ishqibozlari, xabaringiz bor, milliy terma jamoamizning o'yinlari sabab Oliy Ligada qisqa muddatli tanaffus yuzaga keldi. Shu munosabat bilan Lokomotiv jamoasi futbolchilariga 5 kunlik qisqa ta'til berildi. Ammo Lokomotiv futbolchilari ushbu ta'tilda ham bo'sh o'tirishgani yo'q. Jamoamiz a'zolari ushbu ta'tildan unumli foydalanish maqsadida turli xil xayriya tadbirlari hamda uchrashuvlarda ishtirok etishmoqda. Dastavval jamoamiz vakillari 1 iyun kuni xalqaro bolalarni himoya qilish bayrami munosabati bilan poytaxtimizda joylashgan Respublika onkologiya ilmiy markaziga tashrif buyurishdi hamda u yerda davolanayotgan bolajonlarni bayram bilan tabriklab, ularga turli xil sovg'a-salomlar ulashishdi. 2 iyun sanasida esa Lokomotiv futbolchilari poytaxtimizda joylashgan Britaniya maktabiga tashrif buyurishdi hamda u yerda tahsil olayotgan o'quvchilar bilan mazmunli hamda maroqli suhbat qurishdi. Ushbu suhbat avvalida Britaniya maktabida ta'lim olayotgan 2 o'quvchi Lokomotiv jamoasi haqida tayyorlagan taqdimot taqdim etildi. Undan so'ng esa jamoamiz murabbiylar shtabi a'zosi avstraliyalik mutaxassis Mirko Yelichich hamda jamoamizning 1 futbolchilari ishtirokida davra suhbati o'tkazildi. Ushbu suhbat davomida Toshkentdagi Britaniya maktabi o'quvchilari murabbiylar shtabiga hamda o'quvchilarga, futbolchilarimizga ingliz tilida turli xil savollar bilan murojaat qilishdi. Futbolchilar bo'lsa, ularning savollariga javob qaytarishdi. Shundan so'ng Toshkentdagi Britaniya maktabi futbol maydonchasida Lokomotiv jamoasi vakillari hamda Britaniya maktabi o'quvchilari o'rtasida ko'rgazmali futbol o'yini tashkil etildi. Ushbu o'yin juda ham qiziqarli hamda maroqli tarzda ko'rinish oldi. Yakunda Toshkentdagi Britaniya maktabida tahsil olayotgan o'quvchilar Lokomotiv jamoasining mashhur o'yinchilaridan esdalik uchun dastxat olishdi. We've had a lot of people score hats before, and that's after that, you know, this club is only about 12 or 15 years old, something like that, and they won the league last year for the first time, they won the cup that same year, and prior to that year we won the... First one from 2004 to 2009, it was in the 2009 season, led by Vadim Abramovich. Ты ж попросила маму флешки брать.